Yurtimizning maftunkor va saxovatli zamini bo'ylab kezarkansiz, har qadamda xalqimizning buyuk o'tmishi aks sadosini tinglayotganingizga takror va takror ishonch hosil qilasiz. Tarix bitiklarini misqollab tiklab borib, ularda jo bo'lgan asrlar ardog'idagi xazina, milliy an'ana va urf-odatlarni umum insoniy qadriyatlar bilan birlashtiradigan yashirin ichki mantiqdan hayratga tushasiz. Ularga teran nigoh tashlab, o'zingizda asl qadriyatlar borasida mushohada yuritishga moyillik sezasiz. Tasavvufda eng muhim narsa bu murid va murshid orasida bog'liq. Pir nima uchun kerak? Tarbiyalash uchun. Sizni rivojlantirish uchun. Masalan, men doim sufiylikni tadqiqot etganimda bitta narsaga hayron bo'lganman. Men doim infan bilan solishtirganman. Ahmad Yasaviyning 4 ta piri bo'lgan. Bittasi Shahobiddin Suhravardi, ikkinchisi Abu Yusuf Hamadoniy, uchinchisi Xizr payg'ambar. 4-tinchisi esa o'sha Arslon bob. Suhravardi nomi butun musulmon dunyoda mashhur edi. Hamadoniy Xo'jagon maktabini asoschisi. Arslon bob to'g'risida asosiy va ilk paytlarda tilga olgan shu kishini Xo'jahror o'zlari edi. Chunki Xo'jahror Toshkentli. Arslon bob bilan bog'langan anani ko'proq shu Toshkent va Toshkent atrofida juda ham rivojlangan va Arslon bob shu yer uchun juda ham muhim shaxs bo'lgan. Divoni hikmatni ochsangiz, shu Ahmad Yasaviyga bag'ishlangan u yerda she'rlar shu ruboyga o'xshab 4 satrli. 29 ruboyida oxiri satr Arslon bob so'zlarining eshitdingiz taburruq. Aytganingizda bu she'riyat mutlaqo boshqa nuqtai nazaridan oldingizda taqdim etiladi. Islom olami mutafakkirlari o'z faoliyatlari, asarlari bilan butunjahon sivilizatsiyasiga bebaho hissa qo'shganlar. Arslon bob Ahmad Yasaviyning ilk domlalaridan bo'lgan. Va aynan shu kishi Ahmad Yasaviyni Samarqand Buxoroga jo'natgan va Abu Yusuf Hamadoniyni tanishib, Ahmad Yasaviy uni shogird bo'lishining sababi Arslon bob bo'lgan. Keyin Buxoroda Ahmad Yasaviy shu Xo'jagon maktabining rahbari bo'lgan. Juda ham mashhur, juda ham ko'p asxoblar shu maktabda bor edi. Tarixda bu manbalarda shu narsa ataylab ko'rsatilyapti. Ahmad Yasaviy o'z ixtiyori bilan o'tgandan keyin emas, xuddi anana buni talab etyapti. O'z ixtiyori bilan asxoblarini Abduxoliq G'ijdoniyga topshirib, Turkiston yerlariga ketyapti. Uni joyida, ya'ni Xo'jagon maktabining piri sifatida Abduxoliq G'ijdoniy qoladi. Va bu yerdan yana bir tariqatning vujudga kelishi boshlanyapti. Bu Abduxoliq G'ijdoniy 11 ta kalima qudsiya, shu Naqshbandiya asosiy nazariyani yaratyapti. Biz uchun Naqshbandiya tariqatining Bahuddin Naqshband asoschisi. Lekin Abduxoliq G'ijdoniy 11 ta kalimaga 3 ta kalima zikr bo'yicha qo'shilyapti va shu bilan ta'limot tariqatga o'tyapti. Ya'ni tariqat struktura sifatida shakllanyapti. Movarounnahr diyoridan yetishib chiqqan zabardast olim va fuzalolar orasida 14-chi 15-chi asrlarda yashab o'tgan allomalarning o'rni beqiyos. Mana endi biz sekin-sekin 14-chi, 15-chi asrga kelamiz. Xo'ja Ahror o'zidan o'zi paydo bo'lgani yo'q. Shunaqa shaxs tarixga kirgan sababidan bu oldingi tajriba, oldingi tasavvuf rivojlanishi, butun jarayon Xo'ja Ahror dey shaxsga paydo bo'lishini asos solgandi. Tasavvuf birinchi navbatda juda tolerantli ta'lim bo'lgan. Nimaga o'sha davrdagi buyuk shaxslar, buyuk mutafakkirlar, Jomiyga, Alisher Navoiyga o'xshagan shaxslar Naqshbandiyani qabul qilishgan?
chunki Naqshbandiy ularga imkoniyat bergan. O'zini fikrlarini rivojlanishdi, o'zini dunyoqarashini, o'zini falsafani rivojlanishdi. Xo'ja Ahro va Alisher Navoiyni ayrim xatlarda iqtisodiy masalalar ko'tarilyapti. Men aytdim, haqiqatan ularning iqtisodiy faoliyati bir-birisiga o'xshagan edi. Birinchi navbatda o'zini boyligi emas, xalq to'g'risida o'ylashgan. U ham. Ikkinchisi bu tasavvufga bag'ishlangan. O'sha Naqshbandiya tariqati sufiylarini oddiy xalqqa yordam berish, xalqni rozi qilish bobida Alisher Navoiy hazratlariga shunday maktub yozganlar. Alisher Navoiy hazratlari Munshoat degan to'plam yozgan. Bu to'plamda Hoji Obaydulloh Xorvoyiga yozgan, u kishidan kelgan Abdurahmon Jomiydan va boshqa bir qancha o'sha ustozlaridan, shogirdlaridan kelgan maktublarni jamlagan. Alisher Navoiy tarixdan ma'lum saroydagi fitnalardan, ig'volardan bezib saroy xizmatidan ketaman deb yurgan paytlarda bu gap Samarqandda Hoji Obaydulloh Xorvoyining quloqlariga borib yetadi. Va shundan keyin shunday mazmunda maktub bitadilar. Hoji Obaydulloh Xorvoyli Alisher Navoiyga atab maktub yozadilar. Eshitishimcha on hazratga sultonga mulozimat qilmoq bobida biroz andisha chekar emishsiz. Iltimos shulki, musulmonlarni, mazlumlarni mushkulini oson qilish, hojatini ravo qilish uchun xotiri sharifingizni saroy xizmatidan uzmang. Musulmonlarga yaxshilik qilish, ularni hojatini, mushkulini oson qilish eng ulug' eng savobli ishdir degan mazmundagi maktubni bitadilar. Albatta bu maktubni o'qigandan keyin Alisher Navoiy hazratlari ham mana shu xizmatni davom ettirgan. Faoliyatiga e'tibor bersangiz, Alisher Navoiy xirotda, Xo'ja Ahror Samarqandda ularning faoliyati bir xil bo'lgan. Tinchlik tarafdori, xalq to'g'risida o'ylagan. Masalan, tamg'a ortiqcha soliq to'g'risida gap ketganda, tamg'a bu muqimdorlar qana qazinada pul kamayib ketgandan keyin ular ortiqcha soliqlarni jamiyatdan xalqdan terishga harakat qilishgan. Bu asosan tamg'a edi. Lekin tamg'a no-islomiy soliq va Alisher Navoiy ham Xo'ja Ahror tamg'aga qarshi chiqqan. Va ular o'z pulidan masalan Hirotda bu juda ham mashhur tarix va bu tarixiy dalillarga asoslangan. Husayn Bayqaro Hirotda aholiga tamg'a solganda Alisher Navoiy o'zining cho'ntagida bu tamg'ani to'lagan shu xalqqa qiyinchilik tushmasin deb. Xo'ja Ahror paytida ham Samarqandda u tamg'aga juda ham kuchli qarshi chiqqan edi. 15-asrning birinchi yarimi o'ta muhim vaqt. Avvalambor Naqshbandiy uchun. Ular hali shu Xo'ja Ahror paytidagiday kuchli emas. Lekin o'sha paytlarda eng muhim mutafakkirlar ham faoliyat ko'rsatgan. Avvalambor Muhammad Borso. Islom tarixini qayta tiklash o'tmish tarixini o'ta qiyin. Chunki manbalar uncha ko'p emas. Biz har bir manbadan juda ham kichkina dalillarni olib, ko'p manbalar asosida bu dalillarni yig'ib-yig'ib shu bitta yaxlit ko'rinishni shakllantirishga harakat qilamiz. Masalan, mana Muhammad Borso haqiqatan shu mutafakkir juda ham ko'p har xil risolalarni asarlarini yozgan va Bahodin Naqshband to'g'risida batafsil ma'lumotni biz asosan 15-asrning birinchi yarmida olamizda kim bo'lgan, qanaqa hissa qo'shgan, qancha shu kishi asarlarni yozgan, qay darajada o'sha asarlar juda muhim bo'lgan. Boshqa shaxs, yana o'sha 15-asrdagi buyuk mutafakkirlardan hisoblashimiz mumkin, bu Nizomiddin Xomush bo'lgan. Bu shaxs to'g'risida afsuski ma'lumot uncha ko'p emas. Boshqa tomonda men sizga aytishim mumkin. Masalan, nimaga men Nizomiddin Xomushni juda ham shunaqa yuqori ko'taraman? Birinchidan, Nizomiddin Xomush juda ham katta shu ma'naviy vazniga ega bo'lgan kishi. Uni shogirdi Saddiddin Qashqariy bo'lgan. Keyin Qashqariy Hirotga o'tgan. Abdurahmon Jomiyning piri bo'lgan.
Hoji Ubaydulloh Ahrorvali Bahouddin Naqshbandning shogirdi Shayx Yoqub Charxiydan Naqshbandiya tariqati asoslarini o'rgangan. Undan keyin o'zining hayotini mana shu Toshkent viloyatida yashab faoliyat ko'rsatgan. Endi bu kishining mavqelari, nufuzlari Temuriy hukmdor Sulton Abu Said Mirzo davrida oshib ketgan. Bu kishi Samarqandga chaqirgan. Sulton Abu Said Mirzoning farmoniga binoan Hoji Ubaydulloh Ahror valiyiga tegishli mulklardan ushur 10dan 1 soliq olinadi. Ya'ni shunday imtiyoz berilgan edi. Endi dehqonlar, hunarmandlarda yana qo'shimcha soliqlar olinardi. Ular qiyinchiligiga duch kelishardi. Mana shunda Hoji Ubaydulloh Ahror vali haligilarni nomidagi mulklarni, yerlarni o'zining nomiga o'tkazardi, ya'ni dehqonlar shu yerda kelib mehnatini davom ettirardi. Bundan qolgan mablag'ni ortiqcha mablag'larni dehqonlar beradi. Bularning hammasini xalq uchun sarflardi. Ariqlar qazilardilar, anhorlar qazdirib, xonaqolar, inshootlar, madrasalar, shifoxonalar, ko'priklar qurilishiga Hoji Ubaydulloh Ahror vali sarflardi. Endi mana shu paytda Hoji Ubaydulloh Ahror valining qo'lida juda katta mol-mulk davlat yig'iladi. Endi bu bejiz emas, buni Rossiya O'rta Osiyoni egallagandan keyin vaqtni zimli Hoji Ahrora degan mazmunda juda jild-jild ishlar ochishgan, ya'ni papkalar ochilgan, bu bilan tadqiqotchilar, sharqshunoslar, etnograflar shug'ullangan. Chunki asrlar davomida kelganda, asrlar davomida kelishiga sabab barcha hukmdorlar Hoji Ubaydulloh Ahror valiyini avlodlariga tegishli bo'lgan mulklarga daxl qilmaslik, unga tajovuz qilmaslik to'g'risida o'sha avloddan avlodga vasiyat bo'lgan hukmdorlar o'rtasida kelgan. Va buni nega bunday katta mol mulk egasi bo'lgan degan mazmunda, hattoki shuvorolar davrida biz bilamiz, Hoji Ubaydulloh Ahror vali bilan Mirzo Ulug'bekni bir-biriga qarama-qarshi qo'ygan. Aslida Hoji Ubaydulloh Ahror vali Samarqandga kelgan paytda Mirzo Ulug'bek dunyodan o'tgan edi. Ya'ni ular bir-birini ko'rmagan. Lekin mana shunday katta mol mulkni o'sha tadqiqotchilar ham tadqiq qilganda shu narsaga tan bergan, endi maqolalarda yozadi, bu hamma nimalarni taqsimoti qilingan edi. Vaqf yerlari mana bu madrasaga, mana bu masjidga, mana bu xonaqoga, mana bu dehqonlarning mulki, mana bu mazlumlarniki, mana bu musofirlarning mulki, hammasi belgilab joy-joyiga qo'yilgan edi. Ana shunday tizim barpo etilgan. Haqiqatan Hoji Ahror boyligi juda ham ko'p edi. Haqiqatan Hoji Ahror o'zini vaqtini eng boy odam, lekin manbalarni tekshirganimizda bitta masala paydo bo'lyapti. Axir bu boyligi to'lagicha Hoji Ahror bo'lganmi? Yo'q. O'sha paytlarda molni odamlar vaqfga aylantirishgan. Vaqfi shu Hoji Ahror Naqshbandiy tariqatiga berishgan. O'zini mulkini vaqfga o'tkazish bu ajab bir chora bo'lgan. Chunki shu bilan siz o'zingizning mulkingizni shu divan tomonidan ortiqcha soliqlardan voz kechasiz. Chunki bu vaqf. Albatta vaqfdan oddiy islomiy soliqlarni to'laysiz-ku, lekin tamqaga o'xshagan soliqlardan vaqf sizni himoya qiladi. Shuning uchun bu Hoji Ahror aholiga shunaqa sotsial himoya tarzida himoya tizimini taqdim etgan. Vaqf Hoji Ahror nomida bo'lgan. Lekin aslida o'sha bundan oldin kim shu yerlarda yashagan bo'lsa, yashavergan. Kim shu masalan do'konlar qovushgan. Keyingi davrda shu Hoji Ahror tajriba bilan bizning jamiyatimiz foydalangan. Iqtisodiyotga, jamiyat hayotida kiritgan yangiliklar bu keyingi davrga rivojlanib ketgan. Hoji Ahror ikkita buyuk ta'limotga ega bo'lgan. Toshkentda yashaganda Yasaviy avlodi bo'lgandan keyin ham buni shu Naqshbandiy bo'yicha u Naqshbandiyni talab qilgan. Islom tarixi Hoji Ahrordan keyin mutlaqo o'zgarib ketgan. Chunki uni paytida Hoji Ahror nafaqat davlat arbobi. Albatta biz aytamiz, mana Bartil ko'p asarlarda Hoji Ahrori to'g'risida gap ketganda uni toj kiymagan podshoh. Chunki u Abu Saidni haqiqatan birinchi maslahatchisi bo'lgan. Va ko'p narsa o'sha Abu Saidni yutuqlari Hoji Ahrori bilimi bilan bo'lgan. U o'zimizning Makiaveli bo'lgan. U buyuk diplomat bo'lgan.
o'sha davrida baribir shu davlatda parchalanishi kuchlari ko'payib ketgan Xo'ja Ahror borib hamma mahalliy hukmdorlar bilan gaplashib ularni e'tiborini Samarqandga davlat Abu Said rahbarligida bo'lish kerak va Xo'ja Ahror bunga juda ham katta harakat qilgan o'z vaqtida uni diplomatik faoliyati bu alohida bir juda ham keng mavzudir. Xo'ja Ahror vali hayotining oxirida juda ham badavlat odamga aylangan. U ko'p odamlarga yordam bergan, ko'p masalalarni hal qilgan, odamlarni ko'magiga, hayotiga, ijtimoiy hayotini rivojlanishga ajratgan o'zlarini mablag'larini. O'zini vataniga xizmat qiladigan insonlardan deb hisoblanadi Xo'ja Ahror vali. Bir paytda ham diniy arbob ham bo'lgan Xo'ja Ahror vali. Siyosiy arbob bo'lgan. Lekin o'zini siyosiy arbobi, siyosiy faoliyatini gapiradigan bo'lsa, uni odamlar siyosiy faoliyatini tan olgan holda o'zini ko'proq diniy arbob deb tanigan. Albatta, siyosiy hayotda katta muhim rol o'ynagan, ko'p nizolarni hal qilishda nasihat bergan hukmronlarga, Movarounnahrda, Xorasonda. Hoji Ubaydulloh Ahror vali butun umri davomida o'z mulkidan kelgan daromadlarni xalq va jamiyat ehtiyoji, ravnaqi uchun sarflagan. Xalq orasida shunday rivoyatlar yuradi. Hoji Ubaydulloh Ahror vali yaratgandan mol dunyo so'rayekanlardi, lekin mol dunyoning muhabbatini meni qalbimga somagin deb aytganlar. Mol dunyoni so'rayaptilar, lekin mol dunyoning muhabbatini qalbiga solmasingni so'rayaptilar. Endi bunga misollar keltiradigan bo'lsak, Sulton Umar Shayx Mirzo Toshkent aholisidan 250 ming dinor soliq talab qilganda, mana shu 250 ming dinorning barchasini Hoji Ubaydulloh Ahror vali o'zlari olib mana shu Toshkent aholisi nomidan topshirdilar va yana uni yoniga 70 ming dinorni ham qo'shib topshirdilar. Bu haqda Zahiriddin Muhammad Bobur Boburnoma asarida ma'lumotlarni keladilar. Hazrati Ishon tahminlarida aholi hukmdorlarni zulm va ta'addisidan xalos bo'lib va barcha mushkullari oson bo'ladi degan mazmundagi ma'lumotlarni keltirgan. Hoji Ubaydulloh Ahror vali hayoti, davlat va jamoat arbobi sifatidagi, shuningdek ilmiy faoliyati, ma'naviy hayoti Faxruddin al-Safining Rashahotu aynil hayot, ob hayot tomchilari nomli asarida batafsil yoritilgan. Al-Safi 1484 yili Qarshida Hoji Ubaydulloh Ahror vali bilan uchrashadi. U haqdagi asarini 1503 yili, ya'ni Ahror vali o'limidan keyin 16 yil o'tgach yozib tugatadi va unga Rashahot aynil hayot deb nom beradi. Rashahotda o'qisangiz, masalan, bu manba Yasaviy tariqatining ilk manbalaridan hisoblashimiz mumkin. Ayrim sof Yasaviy manbalar bor, ilk, lekin ular juda ham tarixiy dalillarni kam berishadi. Rashahotda Ahmad Yasaviyni sulolasi to'la taqdim etilgan. Lekin bu yerda juda ham nozik masala bor. Ko'proq shu Naqshbandiyga qarashlik bo'lyapsiz. Bu ham bir davlatchilikni ajoyib mohiyati bor. U ko'p muammolarini shu ish bilan hal etishga harakat bo'lgan. Chunki tariqatli juda ham kuchli. Yasaviya shaharlarda Naqshbandiyga oldin tarqalgan. Va 15-chi asrga kelib bu muammo hali oxirigacha yechilmagan. Nazariyada shu kitoblarda ha shunaqa yozilishi bilan baribir haqiqiy hayotni shu ikkita tariqatda tarafdorlari bir-biridan qolmasligi ham mumkin edi. Xo'ja Ahror bu ziddiyatlarni hal qilishga uni uchun eng muhimi bu jamiyatda tinchligi bo'lgan. Endi o'z davrida Sulton Ali bilan Sulton Ahmad Mirzo aka-ukalar Toshkent mulkini egallash uchun jang qilgan paytda Samarqanddan kelib Toshkent mulkida bularni sulhga keltirib Toshkent sanga hammi sanga emas qaynotasi Yunusxonga berib ketadi. Va bu ishi hammaga ma'qul keladi. Xalq ham buni qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni ikkita aka-uka bo'lmasa, ikkita kuyov senga emas, qaynotasi Sulton Yunusxonga Toshkent mulkini hukmdorligini bergan. Va bu juda katta urushni oldini olganligini ham ko'rishimiz mumkin. Demak, o'sha paytda tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, Hoji Ubaydulloh Ahror vali 1404 yilda tavallud topib, 1490 yilda vafot etgan bo'lsa, mana shu 15-asrda
oxiri o'sha 25-30 yilida deyarli barcha hukmdorlar, shahzodalar bu zotni gapini ikki qilmagan. Ya'ni oddiy xalq doim bularni yaxshiliklardan, g'amxo'rliklardan bahramand bo'lgan. Samarqandga borgan paytlarda hayotlarini oxirgi yillarini Samarqandda o'tkazganlar, Hoja Kafshir mavzesida o'sha yerda yashaganlar va keyinchalik mana shu yerda maqbaralari ham shu yerdan o'rin olgan. Umri poyonida Movarounnahrdagi eng badavlat odamlardan biriga aylangan Hoja Ubaydulloh Ahrorvali nihoyatda kamtarona hayot kechiradi. Boyligining katta qismini xayriya ishlariga sarflaydi. Hoja Ubaydulloh Ahrorvalini mehr oqibati, xayr sahovati, bu xalqqa ko'rsatgan xizmatlari, katta moli dunyoni hammasini mana shu xalq uchun dehqonlarga berganligi to'g'risida juda ko'plab rivoyatlar bor. Masalan, yurtimizning qaysi bir viloyat tumaniga borsangiz, ana shu yerda Hoja Ahrorvali kelgan ekanlar, shunday bo'lgan ekan degan mazmundagi ma'lumotlar bor. Rashohatda ham keladi Nuriddin Muhammad Toshkandiy. Bu kishini ixlosmandlari bo'lgan, ya'ni izdoshlari, muridlari bo'lgan, bu kishini pir deb qo'l bergan. Shu kishi vafot etganlar ana shu Hoji Alambardor Komolon qabristoniga dafn etilgan. Hoji Abdulloh Ahrorvali Toshkentga kelib shu yerdan o'tsalar, shunday qaray ekanlarda bezovtalanmang, bezovta bo'lmaydi ekanlar. Nuriddin Muhammad Toshkandiy hazratlari Hoji Ahrorvali kelyapti deb bezovtalanar ekanlar qabrda yotgan zot. Ya'ni o'zlari ustozlari kelganda mana shunday bir ehtirom bo'lgan, ya'ni bu nafaqat o'sha tasavvuf ahlilari, sufiylar, avliyolar o'rtasida mana shunday fikrlar yuradi. Bu fikrlar Fahriddin Alasafiyning Rashohat asarida keltirilgan. Bu Rashohat asarida o'sha bitta bobini, bitta bandini, bir kitobini, bir qismini Hazrati Ishon deb ulug'lab Hoji Ubaydulloh Ahrorvalini bevosita faoliyatlarga, hayot yo'llariga bag'ishlagan bo'lsa, ikkinchi qismida o'sha davrda yashab faoliyat ko'rsatgan avliyolar, valiylar, tasavvuf ahlilari bo'lgan ulug' zotlarga bag'ishlab yozgan. Ana shu yerda ham Hoji Ubaydulloh Ahrorvalini bevosita faoliyatiga oid bo'lgan mana shunday qimmatli ma'lumotlarni topish mumkin. Hoji Ubaydulloh Ahrorvalining uchta risolasi bizgacha yetib kelgan bo'lib, ularning qo'lyozma nusxalari O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi, Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar fondida saqlanadi. Hoji Ahrorvalining uchta risolalari bizaga shu kungacha yetib borgan. Bu Risolatul Havroiya, Risolatul Validiya, Faqaratul Arifin degani. Risolatul Havroiya degani xurlar risolasi degani. Bu risola aynan bitta ruboyini sharhiga bag'ishlangan. Hoji Ahrorvali bu ruboyini sharhini qilishni o'z tomonidan harakat qilgan. Undan oldin ko'p muhaqqiq alomalar bu ruboyini sharhini bayon qilgan, anglatgan, lekin u tanish chiqqandan keyin bu sharh uni qoniqtirmagan va o'z bu sharhini o'zi yozgan. Hoji Ahrorvali o'zining xos sharhini yozgan. Risolada ruboyini sharhida o'zining qarashlarini Qur'on oyatlari, hadis shariflar bilan dalillagan. Hoji Ahrorvali Qur'on ilmidan xabardordan bo'lganlar, oyatlardan, hadislardan, misol uchun Mu'minun surasi bor. Mu'minun surasida aytilganki, kim insonki degan, agar g'ibat bilan shug'ullanmasa, zakot bersa, o'zini va'dasidan ustidan chiqsa, boshqa suralarda aytilganki, kim miskinlarga, yetimlarga pul ajratsa, qullikdan chiqarish uchun pul ajratsa, so'ragan odamlarga pul ajratib kelsa, o'sha odam taqvodor deb aytilgan, o'sha odam jannatga tushadi deb aytilgan. Hoji Ahrorvali aynan hamda Sheyx Xovonda Taxur, Sheyx Umar Vali Bog'istoniy, barcha avliyolar, Naqshbandiya tariqati namoyandalari ushbu ta'moyillarga rioya qilishgan Qur'on Karimdan va hadis shariflardan. Ikkinchi risolasi Hoji Ahrorvalining bu Risolai Validiya degan risola, otaga atalgan risola degani. U bu risolani otasini iltimosi bilan yozgan. Otasi aytganki, siz yani Ahlullohning so'zlaridan bizga andak yozib bering degan. Andak yozib bering, toki biz ham katta oliy maqomlarga yetishib, hali bilmagan ilmimizga erishilik degan otasi. Chunki aytgan otasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda keltirmishki, kim bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo unga bilmagan ilmdan ato etadi degan tamoyilga rioya qilgan. Risolai Validiya, otaga bag'ishlov asari. Endi bu asarni fors tilida bitganlar o'z davrida Zahiriddin Muhammad Bobur Hindistonga borgan paytda, endi Hindiston issiq, Hindiston issiqlarga toqat qilish qiyin bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Boburning ismasi tushmagan.
ancha muddat tushmagan paytda Kobulga kelgan. Kobuldagi tog'li o'sha soya salqin joylarga kelgan. Ana shu paytda Risolai Volidiyani fors tilidan turkiy tilga, o'zbek tiliga tarjima qilgan. Mana shu tarjima qilib bo'lishi bilan Zahiriddin Muhammad Bobning ismasi tushadi. Va buni ham Hoja Ubaydulloh Ahror valiyga bo'lgan hurmati, ehtiromi yana ham oshib ketadi. Hattoki farzandlarga Bobur nomi asarida vasiyat qilib ketgan Bobur o'sha Humoyun, Kamron, Mirzo Askariy Hindol mirzolarga murojaat qilib aytadi. Hoja Ubaydulloh Ahror valiyning avlodlari bo'lsa ehtirom qiling, hurmat ko'rsatgin deydi. Hoja Ahror ham bizga ko'proq shu iqtisodchi, siyosatchi, davlat arbob sifatida, diplomat sifatida ko'ringan bo'lsa, uni asarlari ham bor. Asarlari o'z vazniga ega. Masalan, Zohiriddin Muhammad Bobur, buyuk imperiyani asoschisi. Hindistonda. U ham Najmandiya tarafdori bo'lgan. Bobur nomida tilga olyapti. Bobur kasal bo'lgan, kayfiyati yomon bo'lgan, u nima qilgan? O'sha risolani validiya, Hoja Ahror risolani olib, u fors tilidan eski o'zbek chag'atoy tiliga tarjima qilgan. Shundan keyin uni holati o'ziga kelgan. Lekin haqiqatan shu risola o'zbek tiliga Bobur tomonidan tarjima qilingan. Bobur albatta Hoja Ahrordan keyin baribir uni merosi, uni ta'siri saqlangan, ma'naviy ta'siri. Naqshbandiyani O'rta Osiyodan Bobur Hindistonga olib borgan. Hindiston tarixining eng ajoyib, eng ulug' davri aytishimiz mumkin. Bu yerda musulmon va hinduistlar orasida juda ham katta muammo bo'lgan. Bir-biri bilan kelisha olmagan. Fuqaroli urushlar doim ketmasdan, shundan to'xtatmasdan davom etilgan. Bobur paytida bir ajoyib narsa ro'y berdi, musulmon davlati bo'lish bilan, lekin mafkura u yerda naqshbandiyalik mafkurasi bo'lgan va naqshbandiya juda ham tolerant ta'limot sifatida imkoniyat yaratib berdi. Eng muhimi jamiyatda tinchlik bo'lishi kerak va o'sha jamiyatda tinchlik bo'lgan. Oqibati masalan Toj Mahal jahon tarixiga ajoyib bir san'at, arxitektura yodgorlik sifatida kirgan. Masalan, men Nyu-Yorkka talabalarimni Metropolitan muzeyiga tez-tez shu olib borib, shu O'rta Osiyo kolleksiyasini ko'rsatish uchun. U yerda O'rta Osiyo kolleksiyasi turibdi. Qanaqa ajoyib narsalar. Va bir tomondan bilasizmi, Hindiston ikkinchi tomondan o'zimizga naqshbandiyalar. Mana bu ta'limot shu Hindiston tarixiga ham qancha ajoyib hissa qo'shgan. Qatdan kelgan, o'zimizdan kelib chiqqan. Albatta, bu shu narsalar bilan faxrlanishimiz mumkin. Uchinchi risola bu Faqaratul Arifin degan risolasi. Bu risolada tasavvufga tegishli va tariqatga tegishli usullarga tegishli masalalar bayon etilgan. Uchinchi asarlar Risolai Havroiya deyiladi. Havro ismli farishtaga atab yozilgan. Bu yerda endi irfoniy, ma'rifiy mavzudagi asar hisoblanadi. Endi Hoji Ubaydulloh Ahror valiyni maktublarini marhum tarix fanlari doktori ustoz Asomiddin O'rinboyev nashrga tayyorladilar. O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Sharqshunos instituti qo'llanmalar fondidagi ana shularni jamlab ularni bir to'plam qildilar va bu to'plam 2001 yoki 2002 yili Gollandiyani En Gross nomli ilmiy nashriyotida o'sha faksimil nusxalari bilan qiyosiy matnlari bilan juda bir katta bir fundamental asar sifatida chop etildi. Bunda marhum ustoz Asomiddin O'rinboyevning xizmatlari katta. Ana shu yerda ham diqqat qilib Hoji Ubaydulloh Ahror valiyning maktublarini o'qiydigan bo'lsak, har bir maktubda shu musulmonlarni hojatini ravo qilish, insonlarga yordam berish, mazlumlarni azizotini hukmdorga yetkazish, xalqni rozi qilish kabi bir ulug' bir amallarni ko'rishimiz mumkin. Endi bu tarixdan ma'lum, o'sha Hoji Ubaydulloh Ahror valiy xalqni rozi qilgan, insonlarga yaxshilik qilgan, ularni hojatini, mushkulini oson qilgani uchun ham Hoji Ahror darajasida ulug'langan. O'sha paytda 15-chi asrda Temuriylar o'rtasidagi urushlarni oldini olgan, ilm-fan, madaniyat taraqqiy qilgan.
Hoji Ubaydulloh Ahrori Vali haqida asrlar davomida ko'plab risolalar bitilgan. Bugungi kunda bu tarixiy shaxs hayoti va faoliyati butun dunyo miqyosida o'rganib kelinadi. U haqda yurtimiz olim, manbashinos va tadqiqotchilar tomonidan qator asarlar yozilgan. Birinchi kitob bu Nurli qalblar kitobi, ikkinchi kitobi Avliyolar. Nurli qalblar kitobi ikkita tilda, o'zbek tilida va rus tilida chiqqan. Nurli qalblar kitobida Sheyx Xonda Taxur, Sheyx Umar Vali Bostoniy, Hoji Ahror Vali, Ahmad Yassaviy tarjimai xonlar yoritilgan. Ularning shaxsiyati, faoliyati, qanaqa inson bo'lganligi ko'rsatilgan. Ikkinchi kitobda Avliyolarim kitobi bu Nurli qalblar asosida yozilgan albatta. Xuddi shunaqa mavzusi. Hoji Ahror Vali, Sheyx Xonda Taxur, Sheyx Umar Vali Bostoniyga bag'ishlangan hamda boshqa mavzular qo'shilgan, Said Xo'jalar to'g'risida ma'lumot berilgan, Umar al-Xattob ikkinchi xalifa to'g'risida ma'lumot berilgan, oilaviy shajaralar kiritilgan. Ushbu kitob 3 tilda yozilgan bo'lib, keng auditoriyaga mo'ljallangan. Yoshlab zani ota-bobolarimiz qanaqa bo'lgan, qanaqa sifatlarga ega bo'lgan, ilm tomondan, siyosiy tomondan qanaqa yutuqlarga ega bo'lgan odamlar, jamiyatga qanaqa hissa qo'shgan, nimlarni tanishish maqsadida biz yozganmiz. Chunki hozir yoshlarni tarbiyasida kitob o'qish ajdodlarini madaniy, diniy, siyosiy merosini o'rganish katta muhim ahamiyatga ega. Chunki bu amallar hammasi yoshlarni ongiga ta'sir qiladi va ularning tarbiyasida muhim bir o'rin egallaydi va rol o'ynaydi. Va bu kitobdan keyin biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib, boshqa mavzularda ham, misol uchun ziyorat turizmi yoritish mavzuni ham harakat qilaman. Chunki ziyorat turizmi hozir dolzarb masalalardan biri deb hisoblanadi. O'zbekistonni butun dunyo bilan hamkorligida ham katta rol o'ynaydigan ziyorat turizmi. Shu ikkita kitobni yaxshilab bir o'rganib, ularni kengaytirib, Sheyx Xonda Taxur, Hoji Ahror Vali, Sheyx Umar Vali Bog'istoniy, Ahmad Yassaviydan tashqari yana boshqa avliyo odamlarini, pirlarni, diniy arboblarini, tarjimai xonlarni faoliyatini qo'shib, nafaqat siyosiy yoki ijtimoiy yoki diniy yo'nalishga qaratib, ziyorat turizmiga bag'ishlangan kitob chiqarish mo'ljal bor, xudo xolasa, kelajakda. Va umid qilamizki, bu kitob albatta bitta muallif tomonidan emas, bir nechta muallif tomonidan tuzilgan bo'lib, O'zbekiston xalqiga, O'zbekistonni kelajagiga xizmat qiladigan kitoblardan bo'ladi. Hoji Ubaydulloh Ahror Vali mamlakatning siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hayotida faol ishtirok etganligi bilan birga atrofdagilar uchun eng avvalo tasavvuf namoyondasi edi.